Assalomu alaykum, hurmatli muxlis. Siz bilan har doimgiday o'zining siz hali eshitmagan va hech qayerda aytilmagan eng yangicha ma'lumotlaringizni siz sevgan va siz hamisha qadrlagan kanal Turfa Olam. Dunyo olimlari olam sirlarini, undagi jonzotlarga aloqador sirlarni bilisha qanchalik urinmasin, bu sirlar kundan kunga ortib boraveradi. Bu tarixdan bizga juda yaxshi ma'lum. Hozirgi roligimiz orqali siz shu kungacha inson bilan hayvonlar o'rtasida olib borilgan eng g'alati va xavfli tajribalar haqidagi bir-biridan antiqa ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Marhamat, tomosha qiling. Inson bilan maymundan nima dunyoga keladi? 1967-yilda Xitoydagi Shenyan oliygohi olimlari ushbu savolga javob topish maqsadida juda xavfli tajribaga qo'l urishadi. Ular 1967-yilda urg'ochi shimpanzaga odam spermasini sun'iy ravishda yuborishga erishadi. Bu esa e'tibor bering, tarixda birinchi marta odamdan shimpanzening homilador bo'lishi bilan xotima topadi. Shenyan olimlari mazkur tajribaga juda katta umid bog'lashadi. Ularning o'ylaganlari bo'yicha tajriba muvaffaqiyatli yakun topsa, ya'ni shimpanze odamdan nimadir tug'sa, uni navbatdagi tajriba quyonchasiga aylantirish va eng dahshatlisi maymun bilan odamdan yana nimadir hosil qilish edi. Biroq, o'sha yili aniqrog'i shimpanzening homilasi 3 oylik bo'lganda, Xitoyning ko'zga ko'ringan tibbiyot ahli ushbu tajribani muddatdan oldin yopishga majbur bo'ladi. Buni o'sha paytlarda ommaviy axborot vositalarida katta din peshvolarining katta bosimi sabab tajriba yopildi deb ham ulgurishdi. Xullas, 1967-yilda insondan birinchi marta homilador bo'lgan shimpanze qandaydir yo'llar bilan homilasi 3 oylik vaqtida xaloyk bo'ladi. Oradan 14 yil o'tib, ya'ni 1981-yilda yana o'sha Shenyan oliygohi maymunshunoslari yana avvalgi tajribaga qo'l urmoqchi bo'lib ko'rishadi. Ammo ularning bu safargi urinishi hatto tajriba xonasigacha ham yetib bormasdan oldin yopiladi. Shunday bo'lgani ham ma'qul. 2010-yilning mart oyida Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Salk Institutining biologik tadqiqotlar bo'yicha mutaxassislari inson jigari bilan bir xil ko'rinishdagi va bir xil funksiya bajaruvchi jigarga ega sichqonlarni hosil qilishga muvaffaq bo'lishadi. Bu o'sha yillarda va nihoyat gepatit B va S xastaligining oldi olinadigan bo'ldi degan maqolalarning yoyilib ketishiga ham sabab bo'lgandi. Tajribadan olimlarning asosiy maqsadi faqat shimpanze va inson chalinadigan gepatit B va S kasalligini oldini olish va uni tezroq davolash edi. Tajribada ishtirok etgan sichqonlarning sonini 23 ta ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, bu tajribani omadli deyish mumkin edi. Biroq, gepatit B va S virusini sichqonlar jigariga yuborishgandan keyin olimlar bu borada juda qattiq yanglishganini tushunishgan. Bu xastalikni odamnikiga o'xshash jigarga ega bo'lgan sichqonlarning jigari qabul qilgan, ammo ularning organizmi virusga dosh bera olgan emas. Shu sababli mazkur tajriba ham o'z muddatidan oldin muvaffaqiyatsiz yakun topgan, aniqrog'i yopib tashlangan. 2015-yilda biz yuqorida gapirgan tajribani qaytadan ochishni maqsad qilishgan, biroq yuqori tashkilotlar bunga ruxsat bermagan. Bu aytadiganimiz tibbiyot tilida haqiqiy gibrid sanalib, uni dunyoga mashhur Harvard va Massachusetts texnologik instituti olimlari 1997-yilda kashf qilishgan. Ular zamonaviy jarrohlik sanalgan plastik xirurgiya sohasida katta o'zgarish va tub burilish yasash maqsadida sichqon terisi ichida bir tasavvur qilinga inson quloqini hosil qila olishgan. Oldiniga tajribada ishtirok etgan mutaxassislar inson qulog'i to'qimalarini sichqon terisi ichiga joylashtirib, uni yashash yoki yashamasligini kuzatishgan. Bu esa siz hozir ko'rib turganingizdek, sichqon terisi ichida inson qulog'ini tashqi qismini o'sib chiqishi bilan nihoyat topgan. Olimlarning fikriga ko'ra, tashqi quloqqa muhtoj bo'lgan bemorlarga shu yo'l orqali, ya'ni sichqon terisi ichidagi quloqni olib, plastik jarrohlik yo'li bilan qo'yish orqali ko'pchilikka yordam berish va o'z navbatida plastik xirurgiya sohasida juda katta yangilik qilish edi. Biroq, har safargiday bu tajriba ham o'z nihoyasiga yetgan emas. Uni ham tajribaga mas'ul organlar iqtisodiy muammo sabab muddatdan oldin to'xtatishgan. Tajribada ishtirok etgan quloqshunos mutaxassislarning gaplariga ko'ra, uni yakunlash uchun kamida million dollar mablag' talab qilingan. Umid qilamizki, rolik orqali siz uchun yangiliklarga to'la ma'lumotlarni taqdim qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz bilmagan va bilishni istagan ma'lumotlar xalq.